Ayting. Ayting. Qara. Taroziga qo'yadi. Bir kilo tosh og'irmi, bir kilo simit og'irmi? Qaysi og'ir? Yo'q. Yo'q. Taroziga tosh qo'yapti. Simitni. Tosh og'irmi, simit og'irmi? Qaysi og'ir? Ikkovi ham 1 kilo, ya? Ikkovi ham 1 kilo. Yo'q. Shartingni bersang, men bittasi aytaman, bo'ldi. Shohjahon, menimcha bu odamga chappasini aytish kerak. Keyin to'g'ri bo'ladi. To'g'ri bo'lar. Ha, oh. Shartingni bersang aytaman. Mana shu yerda shunaqasini to'g'ri. Men yana qaytib aytyapman. Bir kilo tosh og'irmi, bir kilo simit og'irmi? Qaysi og'ir? Tosh og'ir. Simit og'ir. Salomat bo'linglar. Simit. Ma, Молодец. simit og'ir. Shohjahon, bitta karakterdan boshqa olib berchi. Ha. Tushasan. 3 ko'ra 3 nechi? Bu zo'r olib ekansan sen ham. 3 ko'ra 3 nechi? 33. Mana. Yana bitta ayt. Zo'rdi. Shunday.